Qurbon hayiti munosabati bilan Termiz shahridan orzuyingizdagi xonadon sohibiga aylaning. Endi xonadonlarni 36 oyga bo'lib to'lash yo'li bilan xarid qiling. Faqat siz uchun super aksiya: zamonaviy, mustahkam va shinam xonadonlar endi imtiyozli to'lovlar bilan sotilmoqda. Yangi qurilgan 8 qavatli uylar, 7 ta podyezd, 187 ta keng va yorug' xonadon, pishgan g'ishtdan barpo etilgan mustahkam bino. Xohlasangiz коробка, xohlasangiz tayyor holatda xonadonlarni xarid qilishingiz mumkin. Kadastr hujjatlari tayyor, bolalar maydonchasi va katta avtoturargoh, zamonaviy liftlar bilan jihozlangan. Manzil: Termiz shahri, eski avtovokzal, yangi katta masjid yonida. To'lov usullari: 36 oyga bo'lib to'lash, boshlang'ich 15% to'lov orqali xarid qilish, subsidiya orqali xarid qilish imkoniyati, naqd yoki bank o'tkazmalari orqali to'lov, ipoteka krediti 20 yilgacha 17, 17,5, 18% stavka bilan, kafilsiz, faqat bitta pasport orqali. Shoshiling, faqat 24 ta xonadon qoldi. Tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanuvchilar uchun sotuvda va ijaraga zamonaviy keng do'konlar ham mavjud. Batafsil ma'lumot uchun 91 kodi bilan 711 80 05, 97 kodi bilan 403 20 00. Prof Group: eng yaxshi yo'l o'z uying tomon olib boradigan yo'ldir.